Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Islom Jurayev. Siz YouTube'dagi YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bu 12-fevral sanasi 2019-yil. Haftaning seshanba kuni biz Namangan viloyati To'raqirg'on tumani Shahidon mol bozoridan bugungi video syomkamizni olib bormoqdamiz. Bugun sizlarga do'stlar mol bozor narxlarini qo'ymoqchimiz. Endi yangilar bo'lsa, yangilarga bir aytib qo'yapmizdan mol bozor narxlari deb. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, shu yangi bo'lsangiz, podpisatsiya obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Albatta o'z fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Kommentariyalarni o'qiymiz, to'g'risi javob qaytarmaymiz, lekin kommentariyani bir qo'l ko'z tashlab chiqib o'qib chiqamiz. Kimdirlar maqtaydi, kimdirlar maqtaydi. Ularga ham hammalariga rahmat, muxlislik qiladiganlarga ham rahmat. Chunki ko'cha-ko'yda ko'rib, aka siz chiqaramidingiz deb xursand bo'lib ko'rishayotganlar bilan ham masalan juda xursand bo'lib ketamizda sizni shunchalik hurmat qilishlaridan. Biz ham sizlarni hurmat qilamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mana videoni mazaxi tomosha qiling deymiz. Endi enang bozor, otang bozor degandek, bozorda qisqa gaplar ko'p bo'ladi, o'zlaring buni bilasizlar. Bozorda tomosha qilib yurib zerikmaysizlar. Buni rahmatli Hojiboy Tojiboyev ham juda chiroyli qilib askiya qilib chiqardi bozorlarda yurganlarni. Mana shu yerda mana savdo bo'lyapti. Ena bola mol, bolachasi novoz ekan, bolasi chiroyli ekanda, zo'r ekan. Ikoylik deyishyapti. Enasini hozir paytda 15 litr suti bor deb turishibdi. 13 million 300 ming so'm savdo qilib pul berishyapti. Naq sana berishaman deyishyapti. Sotishmayapti 13 million 300 ming so'mga. Bolacha zottor ekan, yaxshi mol ekan, ena bola ola ekan. Bolani yaxshi berar ekan. Shu sababmi? O'zini ham bo'yi past, ancha baland ekan. Mana navbatdagi molimiz, ikkinchisiga tug'ish ekan, bolachasi novos ekan, 8 million 500 ming so'mga sotib olishdi molni, tashqariga olib chiqib, hozir endi moshina gaplashyapti ekan, uyga haydaydi bu mol, yangi uyga. Bu molni 8 million 500 ga olishibdi. 10 litr suti bor deyishibdi, endi 10 litr suti bor deyishibdi endi. Ochig'i endi 5-6 litr suti bor o'xshaydi molni. Yaxshi, o'rtacha mol ekan, 8 million 500 ming so'm bo'pti. Puliga yarasha mol ekan, chiroyli. Buyurib nasib qilsin egalariga ham. Navbatdagi yana bola molimiz, bolachasi novoz ekan, bolasija chiroyli zo'r chiqibdi. Molni enasija aytgan darajada zo'r emas, lekin bolasi chiroyli ekan. 19-chi kuni 2 oylik bo'ladi deyshyapti. Hali 1 haftadan keyin 2 oylik bo'lar ekan. Enasi mashi ekan mana. Bolasidan tashqari 3 litr suti beradi deyshyapti. Bolasi ham emadi, bolasidan tashqari 3 litr suti bor deb turishibdi. Endi bolasiga bermasangiz ko'proq ham berar ekan. Xohlasangizcha qolgan 3 litrini ham emizib yuboring deyapti, agar novosni zo'r qilib chiqaraman desangiz deyshyapti. Bolachasiga ham ishqiboz bo'ldim. Shu yana bolani 6 million 500 ming so'mga sotishmayapti. Enasi ancha og'riq ekan, sutdan qolgan. Bolasi novos bo'lganligi uchun, bolasi chiroyli chiqqanligi uchun sal yurib qopti narxi. 6 million 500 ming so'm baho qilishdi, eng patologi balandi. Unga ham sotishmayapti ekan. Endi mana keyingi yana bolaga qiziqadigan bo'lsak, bolachasi novoz ekan, juda og'riq ekan. To'g'risi bolasi sal pacharoq ekan, yangi tug'ilgan. 6 million 800 ga sotishmagan ekan. Mol 3-chisiga ham to'g'ish ekan, 6800 ga, 6 million 800 sotishmagan ekan. Hozir 6 million 500 ming, 6,5 million pul berishyapti ekan shu molimizga. Bitta shoqi ketgan mol ekan. Mol bitta shoqi singan, ash turishi 6 million 500. Mana bu molimiz sal sifatli mollardan bittasi, qarang, yurish turishi juda joyida ekan molni, sal zoti bor mol ekanda, zottorroq. Bolachasi novoz ekan. 10 litr suti bor deb 10 ta sutiga olaverasiz deyishyapti. Mol hali yosh, endi 3-chi bolasimi deyishdi mashini. Molni endi to'g'risi bu yerda nechinchi bolasi, yosh qancha bo'lgan, uni ham ko'pchilik bilmaydi, chunki o'zlari ham sotib olishganda. Lekin molni sifati yaxshi ekan, 9 million so'mga bolachasi novoz sotishmayapti mashina, 10 litr suti bor deyishyapti. O, yonida turgan qora buzov emib qo'yaman deyapti bu molni. Qarang, molni sal sifati bor ekan, bolasi ham shunaqa bosh oq ekan. Mana navbatdagi molimiz, qarang, molni enasi og'riq ekan, lekin bolasi to'g'risi chiroyli turgan ekan, baquvvat ekanda, qarang. Men buni ko'rib turib novoz chiqarkan deb o'ylagandim birinchi. Yo'q, xunojin ekan.
Xuno ajin ekan, lekin novosga o'xshab chiqqan ekan, chiroyli chiqqan ekanda. Emgan suti yog'li bo'lsa kerak-da, ba'zi mollarda suti yog'li bo'ladi, bolasi zo'r katta bo'ladi. Xullas shu molimizni mana sal og'roqroq ekan, suti ham ozroq ekan, 6 million so'mga olishdi yana bo'ladi. Men o'zim ishonmasdan rosa turdim. Haligi bir ikkita boshqasidan ham so'radim, lekin molam og'roq ekanda. Ertalabda 6 million qiluvdim deyishdi, berishmadi. Keyin aylanib kelsa bir qarasam 58 qilishayotgan ekan. 59 ga chiqdi, keyin ketvardi dedi. Keyin nima qilasiz aka, 6 ga berdingiz ham beruvardi, dehqon odam ekan, berdi deyishdi. Olaman desangiz mana sotaman dedim. Qanchaga sotasiz, menda ustiga qancha ko'p pul bersangiz shuncha yaxshi deb turishibdi. Mana navbatdagi sal bo'yi pastroq, lekin sifati yaxshiroq molimiz bor ekan, bolachasi xunojin ekan. Bolasi endi 2-3 kunlik bo'pti, hali bir sut emib et olib sal chiroyli bo'lmabdi bolasi. Shu molimizni 8 millionga sotishmabdi ekan, 8 millionga chiqibdi. Ena bola 10 ta suti bor deb turishibdi. Mol reklamasi zo'r ochig'i. Molni ag'idan ko'r, bag'idan ko'r, rasmga olib ko'r deyishyapti. Olasanmi, qancha berasan deb turishibdi. Aka dedim, men beraman dedim, 6 million pul beraman desam, olis sotishmadi menga 6 millionga. Mana mana ena bola molimizni ham sotib olishgan ekan, ko'chada olib chiqishgan ekan, shuni olib chiqishdi. Qancha bo'ldi desam, 6 million. Bolachasi xunojon, birinchi tug'ishi. 5 litr suti bor deyishyapti ekan. Shu molimizni mana 6 million so'mga olishibdi. Birinchisiga tuqqanini ola ekan, ranglari yaxshi. Mol turishi ham, sifati ham yaxshi. Bo'yi pastroq endi, rosa kichkina ham emas, lekin ba'zi bir kichkina tirriq suyak mollar bo'ladi. O qisir mollar ichida sotadi. O'shalardan ham bir syomka qilsam bo'larkan, bir akini ko'rib turib, voy voy. Bu molmi? Yo, molni maketimi, suyagimi deb qolasiz-ku mollarni ko'rsangiz. Ular ovqat yemaydi, to'lka gazeta o'qib yotadi. U mollar jonivorlarga gazetani tashlab qo'yadi, ovqat bermasdan. Qiynaydi shunaqa molni. Endi mana do'stlar, novos bozorlarimizni ko'rsak, bu qolardi. Mana unda ikkita shved paroda buqalardan chiqibdi novoslarimiz. Juda chiroyli yemlashibdi. Mana ustilari ham yaltillab, etlari ham chiqib, yaxshi semiribdi. Yem yeganligi ko'rinib turibdi-da, bir 3 oymi 4 oy kunjara bilan yemlanganda bu novoslar ham. Hozir jupiga savdo qilishyapti ekan bu ikkalasini 22 million so'mga sotishmayapti ekan jupini. Shu bosh vaq bilan mana shu ikkalasini 22 millionga sotishmayapti ekan. Keyin savdo qilayotgan qassoba akadan so'radim, uni torttilaymisam, yo'q dedi, taroziga olib chiqishmayapti. Qancha go'sh qilib bo'ladi aka bular desa, mana shu ikkalasi dedi 652 kilani atrofida go'sh qiladi deyishyapti. 650 kilo go'sht qiladiganda mana taxminan shunaqa bo'ladiganda 22 million so'm savdo qilishyapti ekan. 22 millionga jupini sotishmayapti ash ikkalasini. Hozir yonimizda mana uni ham savdo qilishyapti. Bunga 79 100 kam 8 berishyapti. Ular turishini qarang. Bular mana uni ham sal bo'yi borga o'xshaydi. Sal bo'yi novcha bo'lgani bilan og'riqda qorni bor xolos. Eti yo'q, kuchli novos emas, baqvat bo'ladi-yu. Unaqa emas, qorni bor xolos. Bular mana haqiqiy semirgan, qorni kichkina, eti bor novoslar. Narigi qorni yo'q, qorni bor, eti yo'q. Xullas uni 79 ga, 7 million 900 ga savdo qilishyapti, mana ularda 22 millionga. Buni hali ancha yemlash kerak-da mana. Suyagi og'riqligi bilinib turibdi. Bo'y basti turishiga qarab mana bozor o'zi pul beraveradi. Enang bozor, otang bozor deganda qassoblarimiz ne glaz almaz deydi, shuni bittada o'lchab bilib qo'yadi. Hozir mana yonida turgan mana novosimizni ham savdo qilishyapti. Bunga ochig'i 9 million 200 bunaqa deb savdo qilishyapti. Men mashinani desam bo'lmas ekan, boshqasini savdo qilishayotgan ekan, lekin mashina novosni oldiga kelib olishgan ekan. Lekin bunga hozir 9 million 500, 9.5 million pul berishyapti, sotishmayapti. 9.5 ga bo'lmaydi, bu undan ustiga sotamiz deb turishibdi. 9 million 500 ga mana qassoblarimiz haligi etlarni ushlab ko'rib, qanchalik semizgan, qanchalik yog' beradi, qanchalik go'sht beradi taxminan ko'rishyapti. Oy akamiz qonoq qo'tirib olib, tepasidan qashlab turibdilar, junlarini yulib, o'zini qarang. Tepasida o'tirib, ashetini silib urib, junini ham to'kib yuboribdi novosdan. Mana novosimiz chiroyli novos ekan, yosh ekan.
qarang, haligi smintalga o'xshab ketar ekan, lekin smintal emas bu. Parodasi zot yaxshi mon novostan ekan. Bo'y basti baland ekan. Rosa kuchli bo'lib, bir haligi olib ketmagan ekan bu novosimiz. Nima deydi? It olib ketmagan ekan. 8 million pul beryapti deyishyapti, rodi men ishonmadim. Hozir bilsam haqiqatan 8 million pul berishayotgan ekan. 8 million 200 gacha chiqdi buni bahosi. Undan keyin to'g'risi qo'shmadi, 81 qilishyapti, rodi keyin 8 million 200 gacha oxiri chiqdi. 8 million 200 dan tepasiga pul berishganini bilmadim, lekin novos yosh ekan. Yosh, mana oyoqlari ham baquvvat bilinib turibdi-da, buni hali ancha-muncha boqish kerak, yemlash kerak. Hozir mana novosimizda ham savdosi qizib turibdi ekan, qarang. 19 ming so'mdan mashina trik vazmiga tortib beraman, olasizmi deb turishibdi. Sotuvchi aka, 19 mingni olsangiz, mana trikiga taroziga shuni qo'yamiz, baraka qilamiz, taroziga qo'yamiz. Necha kilo chiqsa, o'sha kilosiga 19 mingdan shuni tushamiz, pul sanab berasiz. Novos semiz, unaqa bunaqa deyishyapti. Akalar aytayaptiki, 7 million 400 pul beramiz deyishyapti turishiga. Vazniga yo'q deyishyapti, vazniga u qoplamaydi. Aka qoplaydi, buni 7.5 ga ham sota olmayman. Aka qo'shasiz ancha, undaymunday deyishyapti. 7 million 400 ming so'm pul berishyapti savdo qilib turishdi mashina ovasimizda. Hozir mana uning ovasimizda 78 baho qilib turishdi, 7 million 800. Hozirgidan mana ancha eti yaxshiligini o'zingiz ko'rib turibsiz. Sal zoti bor, turishini qarang, kuchli ovoz, baquvvat. Hozir narigi bilan narginga ham 6 milliondan 12 million so'm pul berishyapti ekan jupiga. Buni 7 million 800 ga sotishmayapti ekan. Hozir bag'idan ko'rsatamiz-da, keyin nari tarafni ko'rsatamiz. Mana ikkinchisida turgan bilan mana oxirida turganga jupiga 12 million pul berishyapti ekan. Hozir narigi tarafdan ham o'tib ko'rsatamiz. Mana orqa ko'rinishi bu 7 million 800 likda ana eti bor-da. Mana yerda aka qochib turing deganmiz, molni syomka qilib olaylik deganmiz. Mana o'sha oxirda turgani 6 millionligi. 6 million so'mga sotishmayapti ekan. Endi bu nima qo'lingiz qaltirab ketaveradi deganlarga, biz mol bozorida turibmiz. Mol bozorida mol turtib beradi. Odamlar hamda yurganda qochadi, novoslar oshib yoradi bir-biriga sakrab to'palon qilib yoradi-da. O'shaning uchun tek syomka qilishni ham iloji bo'lmaydi. Mana kichikroqdan ko'raylik, akalar deganlarga, to'g'risi gap kichikroqlardan bugun sal ko'proq syomka qilishga harakat qildim. 37 ga 3 million 700 ga olishibdi mashina ovozchamizni. Mana shoxlari joyida, rangilari qora yaxshi ekan. O'zi lekin hali uzun novosdan masalan kalta ekan deyshti. Shunday bo'lsa-da, lekin bo'y bastlari juda kelishgan, yaxshi qop qora turibdi. Eti ham yaxshi, semizligi ham. 3 million 700 ga sotib olishibdi shuni ovozni. Mana endi mana sifati bor o'sha uzun novos bo'ladi-yu, uzunidan ekan bu. Buni hozir 4 million 300 ming so'mga sotmayapmiz deyshyapti, 43 ga. 4 million 300 ga chiqibdi. Hozir 37 lik bundan sal pastroq, kaltaroq edi bu. Sifati borligi bilinib turibdi, lekin bular ushlab turgan mol qandaydir sifatli ham bo'lib ketadi-da, savdogarlar ushlab turganmi. Lekin bu ham tekiz ekan, yaxshi, mana orqalari, suyagi buzuqroq. Kichkinagina oriqqina pachaqmasdan novoscha chiroyli ekan. Ajoyib, mana uzunligini ko'ryapsizmi? Qulash bilan bunday qilganda ham ancha uzun chiqyapti-da, bo'ylari ham. Mana uni sheriklari ham bor ekan, endi bularni rangini ayb deb bilmasangiz bo'laveradi. Asl novosni rangini ayb deb bo'lmaydi-yu. Sifatiga pul beriladi. Bularga 3 million 838 dan pul berishyapti ekan. Ekalasi ham narxi shunaqaga chiqib sotishmayapti ekan. Nargis mana 4 million 300 ligini qarang turishini, 38 liklar turishini qarang ikkalasi. Bittasi sal semizroq, sal pastroq ekan, shoqi ham kichikroq. Sifatiga qarab ekanda 3 million 800 ga boribdi. Haliga 3 million 700 lik qoradan mana shuni boshoq qizil yaxshiroq ekan qarang. 100 ming qimmati, lekin yaxshiroqda qarang. Nargini shoqi bor ekan. Mana yana pulim kamroq deganlarga sal kichikroq chiroyli novoschalar. 4 million kam bor deb turishdi bu novoschamizda. Akamiz aylanib ko'rib o'tib 3 million pul beryaptilar, savdo bo'lyapti hozir. 3 millionga bersangiz mana oldik mayli deyishdi. Yo aka, sal jicha balantroqni ko'rdi. Sotganimiz yo'q deyishdi. Lekin qiziqib ko'rsak, 3 million 250 ga 32.5 ga chiqibdi. Sotishmabdi. 3 million 250 ga sotganim yo'q deyishdi. Aka keyin endi u gapni eshitmadilar, 3 million 100 gacha narx qilishdi. Undan u yoqqa to'g'risi ketib qoldim.
Mana buni novoschamiz ham 3 million 700 ga chiqibdi ekan, sotishmayapti. 37 lik variant ekan, qarang. 3 million 700 ga mana shunday novoschalardan olsangiz bo'laveradi. Sotmadim deyishgani, o'sha narxga sotaveraman degani bo'ladi lekin. Chunki sifati bor ekan-u, shunday bo'lsa-da ham narxi ham o'zi borib qolibdi sotiladi degan narxiga. 37 3 million 700 lik variantlardan bittasi. Ular narxini bila olmadik. Mana novoschani qarang, kichina ekan. 2 million 50 ming so'mga sotmadik deyishyapti. 2 milliondan o'tibdi ekan narxi. Sotishmayapti. Buni dedim, sotish kerak edi. O'zi joy puliga boribdi ekan desam, yo'q endi unaqaga sotmayapmiz. Men ham hozir ushlab turibman dedi. Anaqa choy ichgani ketibdi akalarimi kimdir. 2 million 50 gacha narxi chiqibdi. Unisi aniq ekan. Narxi masalasida jichcha qo'shsa keyin beramiz deb turishibdi. Mana men sizlarga uni 2 million 50 ga qimmat deganimki, mana uni hozir mana 1 million 900 ga mashinani baraka qilib berib yuborishdi. Nima qilasiz aka, berasizmi, undaymi, bundaymi deb turishdi. Oldin kelib savdo qilib ketishgan ekan, hozir mana shuni 1 million 900 ga berib yuborishdi. Narigi bilan sutga to'ymagan, nima deydi, katta bo'lishi ham qiyinda, mana u sal e'tibor yaxshi ekan, chiroyliroq. Bo'y basti ham undan ko'ra sal tetikroq o'xshab turibdi, shuni mana 1 million 900 ga olishdi. Mana uni qarang, bu xunojinchamizni hozir sotib olishdi, to'polonglar bilan olishdi. Buni novosi ham bo'lgan ekan, zottor mollarni bolasi ekan, chiroyli ekan, qarang. Zottor molni bolasi ekan, buni 1 million 950 ga olishibdi. Enasidan ajrashibdi ekan. Necha oylik bo'ldi desak, 2 oylikdan o'tdi deyishyapti, lekin katta o'q qo'yganda qarang, 1 million 950 ga buni olishdi. Xuddi shunaqa novoschasi bo'lgan ekan, mashin bilan teng 2 million 400 ming so'mga sotishgan ekan. Uni to'g'risi hozir bozorda yo'q, olib chiqib ketib bo'lishibdi. Yana bitta sherigi bor ekan, uni hozir endi savdo qilamiz deb turishibdi. Bir ikkitasi ushab, biz savdo qilyapmiz deyishdi, işte, sherigi olasiz ana. Uni hali narxi aniq bo'lib sotilgan yo'q. Buni 1 million 950 ga sotishibdi, novoschasini 2 million 400 ga. Mana do'stlar, sizlarga yana 37 lik 3 million 700 lik variantidan mashinani ham 3 million 700 ga olishibdi. Boyaga nisbatan bo'ylari navcharoq, lekin qorin qismlari tortilgan kichikroq. Holatini ko'ring, endi o'zingiz ko'rish bilan, ko'z bilan ko'rgandan keyin bilib olaverasiz. 3 million 700 ga olishibdi buni ham. Enang bozor, otang bozor, har kimda har xilda narxlar, qarang. Aylanib yurib dehqondan olsangiz arzonroq olishingiz ham mumkin. Endi aylanib yurib olib sotardan ham arzonroq olsangiz bo'ladi. Mana u novosimiz yugurtirib olib kelib qolishuvdi. Qancha bo'ldi desak, 32, 3 million 200 ga olishibdi ekan. Mana egalari sekin aravada joy bormi deb turishibdi. 3 million 200 lik variantda 32 ga mana shunday novoschalardan olsangiz bo'lar ekan. Narxi 37 ligi. Mana chekkaroqda tursa o'zi kelaverar ekan.